Meni erim bo'lsa umuman pul bermasdi. Bolalarimni kiyimi bormi, yo'qmi qiziqmasdi. O'zim ishlab topardim. Pul bermagani yetmagandek, ishlashimga ham rozi bo'lmasdi. Kamiga qaynopam bilan qaynisenim meni yomonlab, mana bizni ajrashtirib yubordi. Chet elga ketishingga qarshi bo'lishmadimi? Unda ajrashib bo'lgandik. Hech yarashishga urinib ko'rmadingmi? Yo'q. Chunki ajrashishimiz bilan boshqasiga uylandi. Seni bitirishingda hech kim olib ketmaydi. Sizdan hech kim so'ramadi. Nimanga kerilasan? Sizga zararim tegyaptimi? Nima bo'ldi? Bu yerda turishing yoqmayapti. Qo'rqmang. Karvon ko'p, rizqi bo'lak. Siz ham, men ham och qolmaymiz. Savil. Siz qarab oling. Assalomu alaykum. Menmi? Va alaykum assalom. Siz emas, ana ayolni chaqirib oling. Assalomu alaykum. Va alaykum Nima xizmat bor edi? Sizga ish bor edi. Rostdanmi? Chiqing. Asmira. Voy. Istiming bor-ku. Nima bo'ldi senga? Qayering og'riyapti? Qizim. Qayering og'riyapti? Asmira. Eslab qopsan. Tinchlikmi? Eldor aka. Asmirani mazasi bo'lmayotgandi. Kim senga olib ket dedi. Shu yerda yaxshi yashayapti-ku. O'zim yaxshi qarayotgandim. Kam kursini ham olib berayotgandim. Hech bo'lmasa yolg'on gapirmang. Har holda sendan yaxshi qarayotgandim. Men undan uzoqda bo'lgan bo'lishim mumkin, lekin pul jo'natib turardim. Qo'y senchi. Sen pulni qizingga emas, onangga jo'natgansan. Bo'ldi, urushmaylik. Boshqa gaping yo'qmi? Asmira kasal deyapman. Nega tushunmayapsiz? Nima qilay? Boraymi? Kelishingiz shart emas. Dori-darmonga pul jo'nating bo'ldi. Sharoitim yaxshi emasligini bilasan-ku. Qachon yaxshi bo'lgan o'zi? Haddingdan oshma. Xullas, pul yubormaysizmi? Bo'lmasa qayerdan yuboraman? Hali ham o'zimga so'raganim yo'q. Kimga so'rasang ham pul yo'q, tushundingmi? Oyi. Voy. Voy jonim. Voy, oyi. Nimaga uyda hech kim yo'qmi? Nega yolg'iz o'tiribsiz? Nima bo'ldi sizga, oyi? Ularga ona kerak emas, bola. Ularga faqat pul kerak. Keling, choydan iching. Qani? Ehtiyot bo'ling. Oyi, sizni doktorga olib boraymi? Yo'q. Hozir o'tib ketadi, xavotirlanma.
Nega bunaqa o'tiribsiz? Davolansangiz bo'lmaydimi? Qaysi pulga davolanaman bola? Akamlarchi? Ular o'zidan ortmaydi. Ay! Oyi, oling. Hech bo'lmasa dori darmonlaringizga ishlatasiz. Yo'q, yo'q. Kerak emas. O'zingga ishlat. Olavering, oyi. Agar kam bo'lsa yana jo'nataman, xo'pmi? Ilohim, topganingga baraka bersin. Ilohim. Ishlaring rivojini bersin. Rahmat. Amin. Alloh Akangizgasan. Shuncha yo'l bosib kelsan bola. Qizing ham o'zingga o'xshab mehribon Oy, o'sib oyi. bola. Qaraganda rohatini ko'rib yurgan bola. Allo. Alo. Assalomu alaykum. Kim bu? Va alaykum assalom. Men Murodman. Kecha raqamingizni olgandim. Uyni juda yaxshi tozalabsiz. Menga ishga yondashuvingiz yoqdi. Rahmat. Agar qarshi bo'lmasangiz, sizga ish taklif qilmoqchi edim. Qanaqa ish? Ko'rishib gaplashib olsak bo'ladimi? Aytavering. Qanaqa ish? Oddiy ish. Shu ofisga yordamchi kerak edi. Lekin men ofisda ishlab ko'rmaganman-da. Hech qisi yo'q. Xodimlar o'rgatadi. Hozir Telegramdan ofis manzilini yuboraman. Kelasizmi? Boraman degan. Umidaxon? Yo'q, bo'pti, boraman. Xo'p. Bo'pti. Boramay, oyi. Voy, qo'ysangiz-chi, xola.